Korrupsiyaga qarshi kurash siyosati 2017-yil qabul qilingan korrupsiyaga qarshi kurash to'g'risidagi qonunning bevosita o'sha davlat siyosati darajasigacha bo'lgan normasida o'z ifodasini topgan bo'lib, demak korrupsiyaga qarshi kurash siyosati bugungi kunda bevosita o'sha qonunchilik qabul qilingandan boshlab to bugungi kungacha o'sha siyosat darajasiga, davlatning siyosat darajasigacha ko'tarildi va uning huquqiy mexanizmlari ham yaratildi va shu bilan bir qatorda ijrosi ham ta'minlanayotganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Ya'ni korrupsiyaga qarshi kurash siyosati o'z navbatida bu fuqarolarning huquqiy ong, huquqiy madaniyatini shakllantirish yoki bo'lmasa davlat, korxona, tashkilot muassasalarini, demak o'sha davlat dasturlarini qabul qilishdagi ishtiroki yoki bo'lmasa qonunchilikni tahlili jarayonidagi ishtiroki yoki bo'lmasa korrupsiyaga qarshi kurash siyosatini biz yana shu narsada ko'rishimiz lozimki, o'sha korrupsiyaviy xavf-xatarlarni oldini olish yoki bo'lmasa chora-tadbirlarni amalga oshirish va shuningdek subyektlar faoliyatini yo'lga qo'yish bilan bog'liq bo'lgan xatti-harakatlarda namoyon bo'ladi. Biz bilamizki, demak 2017-yilda korrupsiyaga qarshi kurash to'g'risidagi qonun qabul qilingan bo'lsa, bu qonungacha bevosita 2008-yilda Birlashgan Millatlar Tashkilotining 2003-yildagi korrupsiyaga qarshi kurash konvensiyasiga qo'shilish to'g'risidagi qonuni bor edi. Ya'ni o'sha konvensiya 2003-yilda qabul qilingan bo'lsa, 2008-yilda esa o'sha Birlashgan Millatlar Tashkilotining korrupsiyaga qarshi kurash konvensiyasiga qo'shilish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni qabul qilindi. Va 2017-yildan keyin esa demak o'sha davlat siyosat darajasigacha yana yuqorilashib ketdi-da va natijada qonun qabul qilindi. Qonundan keyin esa bevosita prezidentimizning qarori, farmonlari qabul qilindi. Ya'ni korrupsiyaga qarshi kurash to'g'risidagi qonunning ijrosini ta'minlash bilan bog'liq. Sababi mavzuni o'zida ham davlat siyosati va qonunchilik tahlili strategiyalar bilan bog'liq bunday olib qaraganda. Shundan kelib chiqib turib 2017-yilda qonundan keyin bir qancha prezidentimizning farmonlari, qarorlari qabul qilindi va o'sha 2017-yildan to bugungi kungacha esa bevosita yana bir qancha qonunlar ham qabul qilindi. Misol uchun ta'kidlab o'tadigan bo'lsak, 2017-yilda qonundan keyin prezidentimizning qarorlari shu bilan qaror farmonlarda shu narsa nazarda tutildiki, ya'ni har yili demak korrupsiyaga qarshi kurash davlat dasturini qabul qilish va davlat dasturida bevosita o'sha korrupsiyaga qarshi kurashish siyosatining bugungi kundagi o'rni va roli va shu bilan bir qatorda har bir davlat dasturida yo'l xaritalari nazarda tutildida va bu yo'l xaritalarida bevosita o'sha keyingi yillarda qilinadigan, ya'ni korrupsiyani oldini olish bilan bog'liq bo'lgan masalalar nazarda tutilgan o'sha qonunchilik normalarini qabul qilish yoki bo'lmasa chora-tadbirlarni amalga oshirish bilan bog'liq bo'lgan masalalar nazarda tutildi. Yana bir misol keltiradigan bo'lsak, 2020-yilda prezidentimizning farmonlari qabul qilindi va bu farmonda korrupsiyaga qarshi kurash agentligining tashkil etilishi va bu agentligining vazifalari ham belgilab berildi. Bunday olib qaraganda bu ham o'z navbatida korrupsiyaga qarshi kurashning o'sha davlat siyosat darajasiga chiqqanligi va bunda subyektlarning o'rni muhimligini ham ta'kidlanib, agentligining faoliyati ham belgilab berildi. Yoki bo'lmasa mana prezidentimizning 2019-yilda qabul qilingan qarorlari bor. Bu qarorlarda korrupsiyani oldini olish chora-tadbirlarini takomillashtirish bilan bog'liq va buning yo'l xaritasining 21-bandida demak keyingi yillardan boshlab deyilgan u yerda barcha tashkilotlar, korxonalar, muassasalar, oldin kichik korxona, tashkilot, muassasalar nazarda tutilgandi. Keyinchalik esa katta korxona, tashkilot muassasalarida demak bevosita korrupsiyaga qarshi kompleks nazorat bo'linmalarini tashkil etish va bular subyektini ham faoliyatini yo'lga qo'yish bilan bog'liq bo'lgan masalalar ko'tarilgan edi. Va mana 20-yilda kelib esa korrupsiyaga qarshi kurash agentligining faoliyatini takomillashtirish bilan bog'liq bo'lgan masala. Endi keyingi yillarda esa bevosita prezidentimizning qaror farmonlaridan tashqari bir qancha katta qonunlar ham qabul qilindi. Misol uchun aytib o'tadigan bo'lsak, 2021-yilda davlat xaridlari to'g'risidagi qonun yoki bo'lmasa 2022-yilda davlat fuqarolik xizmati to'g'risidagi qonun yoki bo'lmasa mana 2024-yilda demak 2024-yilda qabul qilingan manfaatlar to'qnashuvi to'g'risidagi qonunni ko'rishimiz mumkin. Va oxir-oqibat mana 2005-yilda 5-marta prezidentimizning bevosita korrupsiyaga qarshi kurash Milliy kengashining huzuridagi yig'ilishlari va shu yig'ilishdan keyin esa bevosita
qabul qilindi aprel oylarida 147-sonli qaror, ya'ni kompleks nazorat tizimi bo'linmalarining faoliyatini takomillashtirish bilan bog'liq bo'lgan va shuningdek bevosita yana bir farmon qabul qilindi, 71-sonli farmon. Bu esa demak korrupsiyaga qarshi kurash faoliyatini yani takomillashtirish bilan bog'liq, samaradorligini oshirish bilan bog'liq bo'lgan farmon va bu farmonda ham bevosita korrupsiyaga qarshi kurashda davlat siyosatining bugungi kundagi o'sha siyosati va bundagi amalga oshirishi lozim bo'lgan vazifalar ham belgilab berildi. Yoki bo'lmasa qanaqa normativ huquqiy hujjatlar qabul qilinishi, qanaqa strategik vazifalar amalga oshirilishi ham nazarda tutildi. Endi aytib o'tadigan bo'lsak, mana shu 71-sonli farmoniga qisqagina to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bu farmonda bevosita farmonning birinchi ilovasida 21 ta demak o'sha yo'l xaritasida vazifa belgilab berilgan. Bu vazifalar bevosita korrupsiyaga qarshi kurash davlat siyosatini amalga oshirish va qonunchilik tahlili va strategik vazifalarni bajarish maqsadida 21 ta o'sha normativ huquqiy hujjatlarga o'zgartirish va qo'shimchalar va buni orasida esa qonunlar qabul qilinishi ham ta'kidlab o'tilgan. Bu qonunlardan biz birini aytib o'tishimiz mumkin. Davlat xizmatchilarining mol mulkini deklaratsiya qilish bilan bog'liq bo'lgan qonun yoki bo'lmasa jinoyat qonunchiligida bevosita korrupsiyaviy jinoyatlarga nimalar kiradi va korrupsiyaviy jinoyatlarning turlari bilan bog'liq bo'lgan qonun o'sha nimasini qonun loyihasini qabul qilish bilan bog'liq bo'lgan masala yoki bo'lmasa davlat xizmatchilarining mol mulkini deklaratsiya qilib bo'lgandan keyin orttirilgan noqonuniy boyliklarni o'sha aniqlashtirish va uchun javobgarlikni belgilaydigan noqonuniy boylik orttirganlik uchun jinoyat javobgarligi nazarda tutilgan normalar va shu bilan bir qatorda u yerda shunday bir masalalar ko'tarildiki, demak korrupsiyani oldini olishda bevosita o'sha parlamentga ko'proq urg'u berish masalalari ham nazarda tutildi. Ya'ni qonunchilikka o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish va mahallalarda chiqib turib, demak, o'sha korrupsiyadan xoli muhitlarni o'rganish va bu bo'yicha ham ishchi guruhni faoliyatini amalga oshirish, targ'ibot, tashviqot ishlarini amalga oshirish bilan bog'liq va uni huquqiy mexanizmini yaratish bilan bog'liq bo'lgan bir qancha o'sha vazifalar belgilab berildi. Yana bir narsani aytib o'tish kerakki, mana shu farmonda bevosita biz yana bir narsaga kuzatamiz, demak, davlat xaridlari bilan bog'liq bo'lgan masalalar. Chunki prezidentimizning 5-martdagi ma'ruzalarida bevosita tanqidga uchragan bir qancha muammoli masalalar bo'ldi. Ya'ni bu shaffof qurilish bilan bog'liq bo'lgan masala yoki bo'lmasa davlat xaridlaridagi yuzaga kelayotgan korrupsiyaviy holatlarni oldini olish bilan bog'liq bo'lgan masalalar. Ya'ni biz shunchalik shaffof qurilish qilganimizdan ham tashqari, ya'ni shu narsaga ham e'tibor bermasdan, rioya qilmasdan subyektlar tomonidan turli xil jinoyatlar, huquqbuzarliklar sodir qilish holatlari ham tanqid qilindi. Yoki bo'lmasa mana davlat xaridlarini amalga oshirishda sun'iy intellektdan foydalanish bilan bog'liq bo'lgan masalalar ko'tarildi. Ya'ni davlat xaridlaridagi amalga oshirilayotgan o'sha xatti-harakatlaridagi kamchiliklarni yoki bo'lmasa huquqbuzarliklarni yoki jinoyatlarni sun'iy intellekt orqali aniqlashtirish bilan bog'liq bo'lgan masalalar ham prezidentimizning ma'ruzalarida ko'tarildi va oxir-oqibat demak prezidentimizning 71-sonli farmonlarining yo'l xaritalarida bu narsalar ta'kidlab o'tildi. Yoki bo'lmasa mana aytilyaptiki, o'sha korrupsiya bilan bog'liq bo'lgan masalalarda kiber korrupsiyani oldini olish bilan bog'liq bo'lgan vazifalarni belgilash va huquqiy mexanizmni amalga oshirish. Keyingi ikkinchi yo'l xaritasida esa bevosita o'sha 36 ta vazifa belgilab berilgan va bu vazifalar subyektlar tomonidan korrupsiyaviy holatlarni oldini olish uchun nimalar qilish kerak? Buning ichida mahalla yetiligi ham bor, Ichki ishlar vazirligi ham, prokuratura, adliya va boshqa subyektlarning faoliyati ham, ayniqsa o'sha parlament tomonidan nimalar ish qilinishi kerak, shu masalalar ham nazarda tutildi. Chunki prezidentimiz 5-martdagi ma'ruzalarda bevosita bugungi kunda har bir hududni, har bir o'sha mahalla, tuman bo'lsin, o'sha joylar bo'lsin, bularni korrupsiyadan xoli hudud sifatida o'sha korrupsiyaviy holatlarni oldini oladigan, korrupsiyadan xoli hudud sifatida shakllanishini ta'kidlab o'tdilar. Shundan kelib chiqib turib biz aytadigan bo'lsak, bugungi kunda korrupsiyaga qarshi kurash siyosati o'sha davlat darajasida chiqqanligi va uning huquqiy mexanizmlari shakllantirilayotganligi va shu bilan bir qatorda ijrosini amalga oshirishda demak adashmay, xatoliklarga yo'l qo'ymasdan o'sha vazifalarni bajarish ham belgilab berilganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Ayniqsa prezidentimizning o'sha strategiyalarida ham, ya'ni o'sha davlat dasturining strategiyalarida, vazifalarida ham bu masala qo'yilganligini ko'rishimiz mumkin ekan.